dasturimiz davom etadi. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Yuqori Chirchiq tumani Murobod mahallasida Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa tashkilotlar mas'ul xodimlari tomonidan xalq murojaatlari o'rganildi. Unda aholini qiynab kelayotgan masalalar nazoratga olingan holda kerakli mutasaddi tashkilotlarga yo'naltirildi. Men Nurofshon mahallasi fuqarosi sifatida o'z murojaatim bilan qatnashdim. Murojaatimni ijobiy hal qilib berishdi. Shuningdek, probatsiya guruhi hisobida yoshlar daftarida ro'yxatda turgan yoshlar qamrab olinib, ularga huquq hamda majburiyatlari, munosib xulq-atvorda bo'lish, qonunlarga itoat qilish, vaqtlarini unumli o'tkazish hamda kasbga yo'naltirish, jamiyatda yurish-turish qoidalari bilan bog'liq tushuntirishlar berildi. O'tkazilgan tadbir davomida probatsiya guruhi hisobida turgan nazoratdagi shaxslar o'zlariga tegishli xulosalar chiqarib oldilar. Bunday tadbirlar profilaktik ishlar samaradorligini oshirib, jinoyat va huquqbuzarliklarni bar vaqt oldini olishga xizmat qiladi.